MilliPay ilovasi orqali Rossiyadan turib O'zbekistondagi istalgan Humo, Uzcard yoki Visa kartalarga eng zo'r kurs bilan o'tkazma qilishingiz mumkin. Bundan tashqari, ushbu ilova orqali barcha turdagi kommunal to'lovlar, mobil operatorlar, internet provayderlari hamda davlat xizmatlari uchun to'lovlarni tez va oson amalga oshirishingiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun ilova video qo'llanmalar bilan ta'minlangan. Operatorlarimiz esa kun tun sizni eshitishga tayyor. Ilovani App Store yoki Play Marketdan hoziroq yuklab oling. Milliy Pay, milliy kurs, milliy ishonch. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Markaziy bank tomonidan belgilangan xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 23 oktyabr kuni uchun amal qiladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 90 so'mga ko'tarilib, 1 AQSh dollari 12 101 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1 210 129 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi esa 73 so'mga ko'tarilib, 1 yevro 14 031 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 yevro 1 403 145 so'mga teng bo'ldi. Rossiya rubl kursi esa 0,07 so'mga pastlab, 1 Rossiya rubli 148 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 148 010 so'mga teng bo'ldi. Qozoq tangasi esa 0,17 so'mga ko'tarilib, 1 qozoq tangasi 22 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 qozoq tangasi 22 460 so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, har kunlik dollar, yevro, rubl hamda qozoq tanga kurslarini kuzatib borishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.